Berlinda o'zbek restoranida keldik biza. Maluhatga manti oldik. Hammamizga samsa, Setora toshkentcha osh, manda oddiy традиционный osh, Maluhatga lag'mon. Hat sie sich gefreut, dass wir gekommen sind? Seriga. Oder nein? Seriga shunaqa salatchalar ham oldik. Shunaqa o'zbeklardan shunaqa Weiß ich nicht. Taklif nima deyiladi, nima deyiladi? Taklif deyiladimi? O'zbeklar uchun imkoniyat o'zini ovqatini yeb bilishi Bitta Bonda ham Berlinda. Ko'ringaman. Bonda ham bo'lsa yaxshi bo'lardi. Das ist für mich Lagman. Bu yerda mazali ekanligini bilishlari uchun biz hammasini yeb bo'ldik. Yo'qda Maluhat. Siriya bitta porsiya xohlayapti. Willst du noch eine Portion haben? Machst du mir Lagman. Klar, holst du für mich? Uyalibdi lekin o'zi borib olishga, zakaz berishga. O'zbeklar bilgani uchun qachondir zakaz berishim kerak.